Yurttaşlar, sizden iltimos. Mana şu video kançalik köp tarqatishga siz yordam bersangiz 10.000 ta like talab qilaman. 10.000 ta like agar siz mana shu videoga yig'sangiz, bola puli hammaga berilishi bo'yicha biz butun respublikaga jar solamiz. Prezidentgacha chiqamiz. Toshkentgacha boramiz. Kerak joyga vazirlar mahkamasini hamma joyga boramiz, qarorni ham chiqartiramiz. Mahalla idorasida o'tirgan ayrim o'g'ri raislarni hammasini ko'tini ochib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Soat mana hozir 19'dan 14 daqiqa o'tdi. Hozir keldim to'g'risi. O'sha xabaringiz bor, biz gasim bo'yicha video chiqargandik. U yerdagi kommentariyalar bugun menga shijoat berdi. To'g'risi, men o'zi faoliyatni endi to'xtatamiz. Sababi sog'lig'imga qaray olmayapman. Keyin mana shu xarajatlarimiz ortib ketyapti. Shuning uchun to'xtatishga majburman degan narsalarni aytgan edim, xabaringiz bor. Lekin shu sizni qo'llab-quvvatlashingiz, sizni kommentariyadagi fikrlaringiz menga shijoat berdi. Bugun kuni bilan shug'ullanganim kanalizatsiya masalasi, ichimlik suviga Shovot kanalida kanalizatsiya odamlarni zaharlaydigan suv qilib qo'yishibdi. Men to'g'risi bu holatga ko'z yuma olmadim. Oda kanalga bordim, shirkatiga bordim, mahalla idorasiga bordim, joyiga chiqib uni videosini ko'rasiz, xullas ta'riflash shart emas, o'zingiz baho berasiz. Bir holatga guvoh bo'ldim, bu bo'yicha shug'ullanmasam bo'lmaydi to'g'risi. Bu bo'yicha oxirigacha boramiz, shug'ullanaman, boshqa iloji yo'q. Obod mahalla qilib qo'ygan Urganch tumanida, yonida Barbod mahalla turibdi. Uni Barbod deb nomlamasdan boshqa iloji yo'q. Xalq chiqyapti bechora. Bizga dedi, bugungi kunda umuman bola pulini to'xtatib qo'ydi dedi. Haqiqatdan guvohi bo'lyapman. Borib ko'ryapman, haqiqatdan muhtoj. Bola pul olishi kerak u bechora. Uni uyi ham rasvo bo'lib yotibdi, ko'chasi ham rasvo bo'lib yotibdi. Kanalizatsiyani yonida endi uni aytmasa ham bo'ladi, o'zingiz videoda ko'rasiz uni. Shuning uchun yurtdoshlar, sizdan iltimos, mana shu video qanchalik ko'p tarqatishga siz yordam bersangiz 10.000 ta like talab qilaman. 10.000 ta like agar siz mana shu videoga yig'sangiz, bola puli hammaga berilishi bo'yicha biz butun respublikaga jar solamiz. Prezidentgacha chiqamiz. Toshkentgacha boramiz. Kerak joyga vazirlar mahkamasini hamma joyga boramiz, qarorni ham chiqartiramiz. Mahalla idorasida o'tirgan ayrim o'g'ri raislarni hammasini ko'tini ochib beramiz. Kim nima qilyapti? Borib ko'ryapman, Orzu mahallada qarasang, atrofida mahalla idorasi atrofi, magazin, uy, magazin, uy, hammasi kimniki? Mahalla raisiniki ekan u. U qanishni endi olmaydi u. Ertaga hokimga gapira oladimi? Hamma joyi o'zi egallab qo'yibdi. Hokim aytadi, ko'tingni qisdi. O'zi olib qo'yibdi hamma joyi. Keyin kelgan fuqaron nima deydi u? O'sha bola pulini olmaslik uchun yo'q, berilmaydigan bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi dedi. A keyin bechora xalq bizga chiqyapti. Nimaga menga berilmaydi bola puli deb? Uni talabi to'g'ri haqiqatdan. Siz unga yo bola puli bering, yo bo'lmasa unga bir jo'yali ish topib bering. Ishlasin, oilasini olsin, bolasini boqsin bo'lmasa. O bechora ishi bo'lmasa, bola puli bermasangiz, uni sharoitini qilib bermasangiz, uni kanalizatsiyasi 0 bo'lib yotibdi, ichimlik suvi 0 bo'lib yotibdi, elektr energiyasi 0 bo'lib yotibdi uni. Bu qarash kerak bu narsalarni. Prezident qancha pul ajratyapti? Respublikadan qancha pul kelyapti? Bandlikka qancha pul kelyapti? Ishsizlik nafaqasiga qancha pul kelyapti? Bola puli uchun qancha pul kelyapti, bilasizmi? Lekin bularni yeb o'tirganlar bor, hurmatli fuqarolar. Aynan ayrim fuqarolar o'zi talab qila olmaganligi uchun bular o'shani tushunmaganidan foydalanib, o'zlari bo'yib o'tiribdi bular. Endi mashhurlarga qarshi biz birgalikda kurashamiz. Agar siz qo'llab-quvvatlab tursangiz, ana biz birgalikda kurashamiz. Men taklif qilardim, kim qo'shilaman desa, kesin. Fikrlar bo'ldi, siz charchab qolasiz, jamoani ko'paytiring.
Doğru. Ben hazır cemiyetimde adamın münçelik köpçülük emez. Sebabı her bir narsa haracat bilen bağlı. Misal için bana bugün günü bilen kayırlığa bormadık. O ise şimdi özü izbilesiz. Özü bu muydu hiçbir narsana? Benim kumak için ben. Kim bizge yordam beredigen bulsa, kim bizge koşuladigen bulsa, kesin. Birgelikte biz hammamız devlet rahbarına yordamçı bulidik. Biz prezidentke hakikatlerini açı birilikte, hakiki halkını kaygıradigen prezidentte biz acırat yapken narsalarını, acırat yapken pullarını, halka borcunu temirleyelim. Hullas, kollab kuvvetlasayız, eğer 10 bin like yıkılsa, bana şu masalaga, uyog'unimizni his ko'rasiz. Agar demak siz befarq bo'lsangiz, gapiraveradi bu yoki boshqa qiladi desangiz, unda o'zingiz bilasiz. Mana hech kimga muhtoj bo'lib qolgan joyim yo'q, qarab qolgan joyim yo'q. Faqatgina harakatim xalq manfaati uchun. Ertaga xalqni yaxshi yashashini xohlayapman. Shu xalq qiynalmasligini xohlayapman. Hali ko'rasiz, biz sizga chiqarib beramiz videolarni, holatni ko'rasiz. Biz har birisini ochib beramiz. Mana shu o'tirgan mansabdorlar qanaqa qurilishlarni qilyapti? Bir joyda beton qilyapti 600 ming so'mga, bir joyda beton qilyapti 1 million 200 ming so'mga. Bu nima endi buni? Atkatini kim olyapti uni? Ana ko'ryapsizmi qancha mablag' sarflanyapti? Mana shunaqa joylari bormi? Mana shu joylarni agar biz ochib bersak, biz pulni tejaymiz-da, kerakli joyga ishlatamiz. Men xohlardimki odamlarimiz Rossiyaga ishlashga bormasin. Odamlarimiz Rossiyaga dam olishga borsin. Biz hozir nima qilyapmiz? Rossiyaga kunlikka boryapmiz, gastrobayter bo'lib boryapmiz. Ularni borib ishini qilib beryapmiz. Unaqa bo'lmasligi kerak. Shuning uchun ko'ramiz mana shu videodan keyin, agar sizdan harakat, mendan barakat. Karta dediğizler, kartanı koyun, biz ham kömekleşelik dediğizler, biz hani kartanı hem joylaştırdık. Köramız, şimdi siz hem hareket izi köramız. Şunge karab, kullas birgelikte, küşbirlikte, yurttaşlar, namak hayırda kılınış kereyi boladigen bosa, özümlü mablağından kılınış kereyi bosa hem, ben şunu hem kılamam. Kigin, öşe oturgen mansap dörge kürsatı beramam. Bana o gaynım, sen 1 milyon sonra kıyken işin ne? Ben 100 bin so'mga qildim. Mana natijasi deb ko'rsatib beraman. Uni o'g'irlash kerak yo'q edi. Uni aslida to'g'ri yo'li bilan qilsa bo'lardi uni. Bitta nasos o'rnatish uchun proyekt ishlatish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak. Nima biz uni kutib o'tirarmidik uni? Biz olamiz, pulimizga olamiz, o'rnatamiz, qo'yamiz. Bitta joyda abdala bo'lib qolgan. Daraxtni misol uchun sarg'ayib yotibdi. Uni nima qilish kerak? Kutib yurish kerakmi biz ob-havo qish kelishini? Uni biz kutib o'tirmaymiz. Qo'limizga boramiz, dorilaydigan odamni olib kelamiz, dorilatamiz, tabiatda asraymiz. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Agar qayerdadir musor yotibdi, umuman unga biz qachon endi musor mashina keladi, musor bak qo'yadi deb o'tirmaymiz uni. Boramiz, tozalaymiz, ko'rsatib beramiz. Mana shunaqa qilib ularni uyaltiramiz. Barchangizga e'tibor uchun rahmat. Sizdan kutib qolaman. Aytganimda o'sha 10 mingta like o'zingiz videoda ko'rasiz, baho berasiz. Rahmat.